Ijtimoiy tarmoqlarda ushbu krutoyga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining kuchi yetadimi sarlavhasi asosida video tarqaldi. Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida sodir bo'lgan mazkur holat yuzasidan Nexia 3 rusumli transport vositasi haydovchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 185.5 moddasi 2 qismi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari, ya'ni 3.300.000 so'm jarima jazosi qo'llanildi.